Navbatdagi mavzumuz chiziqli tenglamalar. Dastlab quyidagi 4 ta tenglamani ko'rib chiqamiz. E'tibor bering, birinchi tenglamada bu yerda x ga 3 qo'shilyapti, ikkinchisida x dan 3 ayrilyapti, tengisida x ga 3 ko'paytirilyapti. Bu yerda x 3 ga bo'linyapti. Demak, qo'shuv, ayiruv, ko'paytiruv va bo'luv. Bu 4 ta amal, 4 ta arifmetik amal bilan bog'langan x va 3 soni. Bu tenglamalarni yechish uchun biz teskari amal qoidasidan foydalanamiz. Buning uchun biz bu amallarga teskari amalni bilishimiz yetarli. Masalan, qo'shuv amaliga teskari amal, ayiruv amali, minus amaliga, ayiruv amaliga teskari amal, qo'shuv amali. Bu yerda x va 3 orasida ko'paytiruv yozilmagan. Nega ko'paytiruv bor deb tushunamiz? Ko'paytiruvga teskari amal, bo'luv amali. Bu yerda x 3 ga bo'linyapti. Yani bu tenglama quyidagicha ham yozilishi mumkin. X bo'lu 3 teng 7. Bu yerda bo'lu amaliga teskari amal, ko'paytiruv amali. Demak, bu amallarga teskari amalni bilishimiz yetarli. Va birinchi tenglamani yechaman. 3 sonini o'ng tomonga teskari amal bilan o'tkazamiz. Qo'shuv bo'lsa, ayiruv qilib o'tkazamiz. Ayiruv bo'lsa, qo'shuv, ko'paytiruv bo'lsa, bo'lu bilan, bo'lu bo'lsa, ko'paytiruv bilan o'ng tarafga o'tkazamiz. Birinchi tenglamada x teng 7 qo'shuv 3. 7 ayiruv 3. Qo'shuv o'ng tomonga ayiruv bo'lib o'tadi. Ayiruv x teng 7 qo'shuv 3. Minus 3 plus 3. Ko'paytiruv 3. Bu yerda 7 bo'lib 3 bo'lib o'tadi. Bu yerda x bo'lu 3 x teng 7 ko'paytiruv 3. Ya'ni bir so'z bilan aytganda teskari amal bilan o'tadi. Yana takrorlab aytamiz. Qo'shuv 3, ayiruv 3. Ayiruv minus 3, plus 3. Ko'paytiruv 3, bo'lu 3. Bo'lu 3, ko'paytiruv 3. Endi x ni topib qo'yamiz. X teng 7 minus 3, 4 kelsin. Shunday qilib bu tenglamaning ildizi x barobar 4. İkinci tenglamanın ildizi x teng 10. 7 qo'shuv 3 10. Bu tenglamanın ildizi 7 bo'lu 3. Bunu biz 7 taqsim 3 ko'rinishida yozamiz. Bu tenglamanın ildizi x teng 21. Endi mana bu tenglamaga to'xtalib o'tamiz. Çünkü o'xshatmalar bilan tenglamani qaraymiz. Minus 2x teng 6. Savol. Bu yerda minus 2 o'ng tomonga plus bo'lib o'tadimi yoki bo'lu bo'lib o'tadimi? Bu yerda x va minus 2 sonlari orasida ko'paytiruv bor. Shu sababli x teng 6 minus 2 soni o'ng tarafga bo'lu bo'lib o'tadi. Ya'ni x teng minus 3. Bu tenglamaning ildizi x teng minus 3. Yana bir misol ko'ramiz. 3 taqsim 4 ko'paytiruv x teng 5. Biz bu tenglamani yechish uchun 3 taqsim 4 ni o'ng tomonga bo'lib qilib o'tkazishimiz mumkin. Ya'ni x teng 5 bo'lu 3 taqsim 4 yoki 5 ko'paytiruv 4 taqsim 3 20 taqsim 3. Shunday qilib bu tenglamaning ildizi 20 taqsim 3 yoki uni bu tenglamani quyidagicha yechishimiz ham mumkin. Dastlab 4 ni o'ng tarafga ko'paytiruv qilib o'tkazamiz. Chunki bu yerda 4 3 bo'lu 4 ko'rinishda. 3x teng 5 ko'paytiruv 4. Bu 20 ga teng. So'ngra 3 ni bo'lu bilan o'tkazamiz. X teng 20 bo'lu 3. Har ikkala holda ham mana 20 taqsim 3 ni hosil qildik.
AX teng B ko'rinishidagi tenglamalar chiziqli tenglamalar deb yuritiladi. Bu yerda A va B lar sonlar. Masalan, 5X teng 8. A ning o'rinda 5 kelyapti, B ning o'rinda 8 kelyapti. Agar A 0 ga teng bo'lmasa, bu holda bu tenglama, tenglamaning ildizi X teng B taqsim A ga teng bo'ladi. Agar A 0 ga teng bo'lsa, A teng barobar 0. Şu halde misallar görürüz. Eğer A 0 geteyin, B hem 0 geteyin olsa, ana. Ya, teyni bana görünüşü A x teyin B görüşteydi. A'nın orunda 0, B'nin orunda 0. Bu halde her kandaysan bu teyni bana ildizi buladı. Mesela 3, 0 köpaytırı 3, teyin 0. 0 köpaytırı 3, 0 geteyin. Demek 3 tenglamani qanoatlantiradi. Başka son 5, 0 ko'paytiruv 5, 0 ga teng. Bu halda tenglama cheksiz ko'p ildizga ega deyiladi. Har qanday son bu tenglamani ildizi bo'la oladi. Ya'ni x minus cheksizdan plus cheksizgacha. Barcha sonlar bu tenglamani ildizi bo'ladi bu halda. İkinci hol a 0 ga teng. B ise 0 ga teng emas. B 0 ga teng bo'lmasa. Mana misol ko'ramiz. 0x teng 4. A 0 ga teng, B 4 ga teng. Ko'rishimiz mumkin, bu tenglamani hech qaysi bir son qanoatlantirmaydi. Chunki chap qism 0 ko'paytiruv x 0 ga teng, a o'ng qism 4 ga teng. 0 4 ga teng emas. Bunday holda tenglama ildizga ega emas, yechimlar to'plami bo'sh to'plam deb yuritiladi. Quyidagi ikkita tenglamani ham ko'rib chiqamiz. Bu yerda birinchisida x minusdan keyin kelyapti, ikkinchisida bo'lovdan keyin kelyapti. Bunday tenglamalarni yechish uchun x ni o'ng tarafga plus qilib o'tkazamiz. 8 teng 3 qo'shib x, 3 ni esa chap tarafga minus bilan o'tkazamiz. Shunday qilib x teng 5 ga. Buni mana bu ko'rinishda yozamiz. Yoki bo'lmasam, bunda tenglamalarni birdaniga bir qadamda yechishimiz mumkin. Endi x bilan 3 ning o'rnini almashtiramiz. Bu holda 8 minus 3 teng x. Yoki 5 teng x. X teng 5. Yani her ikkala halda ham mana 5 ildizini hosil qilyapmiz. Mana bu halda ham x bilan 5 ni o'rnini almashtirishimiz mumkin. 10 bo'lu 5 teng x. 2 teng x. Javobi x teng 2 ga. Yoki bo'lmasa 2 ta qadam berishimiz mumkin buni. Masalan, dastlab x ni o'ng tarafga ko'paytirib qilib o'tkazamiz. 10 teng 5 ko'paytirib x, so'ngra 5 ni chap tarafga bo'lib qilib o'tkazamiz. X teng 2 ga.